Assalomu alaykum hurmatli talabalar, aziz vatandoshlar. Mustaqillik darslarini boshlaymiz. Siz bilan mashg'ulotlarni gumanitar fanlar kafedrasi dotsenti Valixon va Gulnora Komiljonova men olib boraman. Bugungi mavzumiz mustaqillik, milliy taraqqiyot poydevori mavzusida bo'lib, demak, bugun siz bilan ko'rib chiqadigan asosiy maqsadimiz, masalalarimiz quyidagilardan iborat. An'anaga aylanib qolgan mustaqillik shiori, mustaqillik bayrami va tantanalari bilan bog'liq bo'lgan shior, ya'ni sen qudrat manbai, saodat maskani, jonajon O'zbekistonim shiori mazmun mohiyati hamda xalqimizning qadim tarixdagi sivilizatsiya rivojidagi qo'shgan hissalarini bir qator esga olamiz. Bundan tashqari milliy davlatchilik uchun kurashgan, taraqqiyparvar namoyandalar bo'lgan jadidlarning ularga nisbatan e'tirof etilgan millat guli deb nomlangan ifoda bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarni ko'rib o'tamiz hamda milliy mustaqillikning qo'lga kiritilishi, u bilan bog'liq siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy, ma'naviy jarayonlarni tahlil qilamiz hamda yangi O'zbekiston milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari kabi masalalarni ko'rib o'tamiz. Demak, barchamizga ma'lumki, mustaqillik qo'lga kiritilganidan buyon xalqimiz tomonidan an'anaviy tarzda mustaqillik tantanalari o'ziga xos ko'tarinki kayfiyatda, o'ziga xos bir shiorlar bilan tantana qilinadi. Demak, bugungi shiorimiz sen qudrat manbai, saodat maskani, jonajon O'zbekistonim mazmuni bilan bog'langan bo'lib, xabaringiz bor, kuni kecha yurtboshimiz tomonidan mamlakatimiz mustaqilligining 29 yillik tantanalarini o'tkazish bo'yicha alohida qaror qabul qilindi va mana shu qarorda barcha jarayonlar bevosita davlatchilik bilan ham bog'liq fikrlar uyg'unlashib ketadi. Avvalo, mustaqillik nima degani yoki mustaqillik tushunchasini biz siyosiy jihatdan ifoda etganimizda davlatga nisbatan qo'llar ekanmiz. Mana shu jarayonni teran bir izohi qanday kechadi? Yurtimiz barchaga ma'lum tarixni turli davrlarda turlicha nomlar bilan atalgan. Masalan, Turon zamini, Movaroun Nahr yoki o'sha ilk o'rta asrlarda mavjud bo'lgan davlatlar yoki keyingi davlatlar, Qoraxoniylar, Somoniylar, G'aznaviylar barpo etgan davlatlar va Mo'g'ullardan keyingi Amir Temur imperiyasini barpo etilishi va xonliklar bilan bog'langan jarayonlarning barchasi bu yurtimizni tarixi bilan bog'liq bo'lgan fikrlarimizni tizimlashtiradi hamda mana shu hududlarda, mana shu tarixni turli davrlarda qo'lga kiritilgan, ajdodlarimiz tomonidan qo'lga kiritilgan turli yutuqlar va yutuqlarning barchasi siz va bizning qadimiy boyliklarimizdan hisoblanadi. Demak, bir narsani e'tirof etishimiz lozimki, butun dunyoda 4 ta sivilizatsiya markazi bor. Mana shu sivilizatsiya markazlaridan bittasi bizning hududimizda, bizning zaminimizga nisbatan qo'llanilishi albatta siz bilan bizga g'urur, iftixor tuyg'usini beradi. Demak, Sharq uyg'onish davri deb e'tirof etilgan mana shu tarixning qadim davrida dunyo ilm-fan sohasini rivojiga hissa qo'shgan, dunyoda yangi fanlarni shakllanishiga hissa qo'shgan buyuk allomalar yetishib chiqdi. Bular matematika, astronomiya, tarix sohasida, tibbiyot, falsafa sohasi, astronomiya kabi, geometriya kabi turli fan sohalarida allomalarni paydo bo'lishi bilan birga aynan mana shu fanlarni taraqqiy etishi ham mana shu biz yashab turgan zaminga to'g'ri keladi. Demak, bu mutafakkirlar tomonidan yaratilgan ilmiy, badiiy ahamiyatdagi asarlar bugungi kunda butun dunyo olimlari tomonidan e'tirof etilgan va aynan mana shu Renesansni boshlab bergan mintaqa sifatida bizni yurtimizga alohida bir nazar bilan qaraladi. Demak, qadim tariximiz haqida ma'lumot beruvchi turli manbalarni tahlil qilar ekanmiz. Mana shunday manbalardan bittasi bu Zardushtiylik dinining muqaddas kitobi bo'lgan Avesta kitobida 16 ta davlat, mamlakat sanab o'tiladi. Bu asarda juda ham ko'p Avesta kitobida turli masalalarga oid bo'lgan bilimlarni olish bilan birga aynan davlatchilikka oid bo'lgan bilimlar ham bu kitobda mavjud ekanligini e'tirof etish lozim va aynan mana shu kitobda Katta Xorazm, qadimgi Baktriya, Marg'iyona kabi davlatlarni sanab o'tilganligi bizga tarixdan
bizga tariximizdan g'ururlanish, bundan iftixor tuyish tuyg'usini beradi. Demak, ayni mana shu davlatlarni bizning zaminimizda mavjud bo'lganligi davlatchiligimizning qadimiy ekanligini, ya'ni buni bugungi kun nuqtai nazar bilan bog'laydigan bo'lsak, mustaqillik yoki davlatchilik biz uchun yangi hodisa emas. Ajdodlarimiz o'ziga xos mustaqil davlatlar, qadimiy davlatlarga asos solgan. Yana shu yerda bir narsani e'tirof etib o'tmoqchimanki, Davan davlati haqida Yevropa olimlari tomonidan juda ham manbalarning kam ekanligi e'tirof qilinadi. Haqiqatdan ham O'zbekiston tarixini o'rganishda Davanga oid bo'lgan ma'lumotlar juda ham kam uchraydi. Yoki bu Davan davlatiga oid bo'lgan ma'lumotlarni asosan Xitoy manbalaridan olishimiz mumkin. Nima uchun Xitoy manbalaridan olamiz? Demak, bu yerda bitta masalaga e'tibor qaratish lozimki, Davan, ya'ni bu Xitoycha nomlanayotgan bu davlatning nomi qadimgi Farg'ona davlati deb atalgan bu davlat Xitoy manbalarida Davan deb ataladi. Qadimgi Farg'ona davlati bu Yunon bosqiniga ham yoki forslar bosqiniga ham tasarruf etilmagan, ya'ni ularning ta'siriga tushib qolmagan mustaqil davlat hisoblanadi. O'ziga xos qudratli bo'lgan, mustaqil bo'lgan davlat sifatida Xitoy davlati Davan davlati bilan mustahkam iqtisodiy va madaniy aloqalar o'rnatish uchun tashabbuskor bo'lganligini aynan Xitoy manbalaridan biz aniqlashimiz, ko'rishimiz mumkin. Albatta, bunday fikrlar siz bilan bizga g'urur beradi, iftixor beradi. Davlatchilikni mustahkamlash kabi bir vatanparvarlik tuyg'ularini shakllanishiga xizmat qiladi. Demak, uyg'onish davri deya e'tirof etilgan mana shu ilk o'rta asrdan boshlangan tarixiy jarayonda bizning ajdodlarimiz tomonidan turli ilm-fan sohalariga tamal toshi qo'yildi. Xususan aytaylik, matematika sohasini rivojlanishiga, ya'ni algebra yo'nalishini paydo bo'lishiga, astronomiyani takomillashishiga, hadisshunoslik ilmini, tarix, falsafa ilmini, odob, axloq yoki mantiq ilmini bir pog'ona yuqoriga ko'tarilishiga mana shu zaminda yashab o'tgan ajdodlarimiz hissa qo'shdilar. Demak, butun dunyo e'tirof etayotgan mana shu uyg'onish davriga xos bo'lgan yutuqlardan bittasi bu Ulug'bek rasadxonasining mavjud ekanligi va butun dunyo birinchi bo'lib mana shu rasadxonani e'tirof etadilar. Biz mustaqillik haqida gapirganimizda yuqorida aytganimizdek davlatchilik bilan bevosita bog'liq bo'lgan tushuncha sifatida e'tirof etamiz va qadimda yurtimiz hududida mavjud bo'lgan ajdodlarimiz tomonidan e'tirof etilgan, asos solingan va butun dunyo tomonidan e'tirof etilgan davlatlarni sanamasdan, demak, to'xtalmasdan o'ta olmaymiz. Albatta, bu eng qudratli davlat bo'lgan Mo'g'ullar bosqiniga demak o'zini zarbasini berib yangi mustaqil davlatni tuza olgan Amir Temur davlatini alohida e'tirof etamiz va bizning shonli tariximizda haqiqatdan ham bizlarga g'urur va iftixor tuyg'ularini beradigan bir ulkan davlat tuza olgan. Mana shunday ulkan davlatlar tuzgan bo'lishiga qaramasdan tarixda ajdodlarimiz o'sha tomonidan tuzilgan davlatlarga nisbatan bir necha bosqinchilik urushlari, unga nisbatan tajovuzlar bo'lganligi ham tarixiy manbalarda, umuman ma'lumotlarda keltiriladi. Buni hammamiz yaxshi bilamiz. Demak, mana shu jarayonda so'nggi davrlarni 18-19 va 20-asrlarda sodir bo'lgan jarayonlarni alohida tilga olishimiz zarurki, bu davrda siz va bizning ajdodlarimiz tomonidan yaratilgan meroslar, boyliklar bosqinchilar tomonidan talon-taroj qilindi. Xususan o'zini arxeolog deb tanishtirgan Kastanya nomli arxeolog olim yurtimizni turli mintaqalarda, turli hududlarida ekspeditsiya ishlarini olib borish jarayonida xalqimizga tegishli bo'lgan juda ko'plab moddiy boyliklarni tashib olib ketishga, o'sha hukmron doiraga, podshoh hukumatiga sovg'a qilishga harakat qildi. Yoki bundan tashqari Rus podshosini tomonidan ta'sis etilgan geografiya jamiyati a'zolari tomonidan o'lkamiz hududiga uyushtirilgan ekspeditsiya natijasida bevosita Kaufman va uning yordamchisi bo'lgan Kun tomonidan ham juda ko'plab moddiy boyliklarimiz, ayniqsa ilmiy ahamiyatga ega bo'lgan merosimiz o'sha podshoh hokimiyatiga, hukumatiga, unga tegishli bo'lgan kutubxonalarga, markazga tashib olib ketilishiga
sabab bo'lgan. Demak, mana shunday boyliklarimizni talon-taroj qilinishiga mana shu hududdagi mavjud bir o'ziga xos bo'lgan siyosiy, ijtimoiy jarayonlar ham sabab bo'lgan edi. Endi mana shunaqangi bir bosqinchiliklar bo'lishiga qaramasdan xalqimiz ongida milliy mustaqillik uchun, ozodlik uchun, erk uchun kurash g'oyasi hech qachon to'xtab qolmadi. Ularning ongida, qalbida hamisha erk va ozodlik, o'ziga bir mustaqil bo'lgan davlat tuzish g'oyasi yashab keldi. Xususan 20-asrning boshlarida siz bilan biz tarixdan yaxshi bilamiz, jadidlar faoliyatini tilga olishimiz mumkin va mana shu davrlarda jadidlar tomonidan milliy yangi davlat tuzish, milliy mustaqil davlat tuzish g'oyasi ilgari surildi va ular buning uchun nima qilmoq kerak degan savolga ular quyidagicha javob berdi. Dunyoning zamonaviy ilm fanidan bahramand bo'lmog'imiz lozim. Millatni taraqqiy qildirish uchun millatni madaniy isloh qilish lozim, tilimizni isloh qilishimiz lozim, maktablar ochishimiz lozim va matbuotni yo'lga qo'yishimiz lozim degan bir fikrlarni ilgari surdilar va bularni qarashlari, bularni ma'rifatparvar birlik bilan ziyo xalq orasida ziyo tarqatish harakatlari o'sha davrning hukmron kuchlari tomonidan tazyiqqa olindi. Xususan Cho'lpon, Behbudiy, Munavvar qori, Ubaydulla Xo'jayev kabi ko'plab jadidchi vatandoshlarimiz tazyiq ostiga olindi, ular qatag'on qilindi. Xususan mana keltirib o'tganimizdek 1917-yilning 22-aprelida qadim yurtimizni hududidagi eng dastlabki matbuot nashrlaridan biri bo'lgan Turon gazetasida Abdulhamid Cho'lponning quyidagi maqolalari bosilib chiqadi. Qarangki, bu maqola orqali Abdulhamid Cho'lpon jamiyat a'zolarini uyg'otishga, ularni ma'rifatli bo'lishga va ma'rifat orqali mustaqillikka erishishga va shu bilan o'zini o'zi asrashga da'vat qiladi. Demak, aytadi, biz maktab ochdik, berkitdilar, ya'ni hukmron kuchlar berkitdilar. Madrasalarni isloh qilishimizga yo'l bermadilar, ya'ni madrasalar yopildi. Bu eskilik sarqiti sifatida qaralib, madrasalarga yo'l berilmadi. Tilimizga balo aralashtirmoqchi bo'ldilar, ya'ni tilimizga turli so'zlarni kiritish orqali uni baynominallashtirishga urinish yuz berayotganiga urg'u beryapti. Muzikamizni taraqqiy qildirishga yo'l bermadilar. Quloqlik, Padarkush degan teatr o'ynaganlarni, ya'ni birinchi o'sha sahnaga chiqqanlarni ahranlar sudradilar, hosili milliy va madaniy o'sishimizga og'ir zarbalar tushirdilar deb, demak, hukmron doirani, o'sha davrdagi hukumatni tanqid ostiga oladi. Demak, mana shularni o'zi ham ko'rsatadiki, bizni ajdodlarimiz ongida, hamisha qalbida erk va ozodlik uchun, milliy g'urur va iftixor uchun kurash hamisha davom etib kelgan. Va aynan mana shu jadidlar, ma'rifatparvar kuchlar millatimizning eng ziyoli bo'lgan qatlami millatning guli nomli millatning guli deya urg'u beriladi. Demak, ular har tomonlama keng fikrlovchi, ham ma'nan, ham siyosiy taraqqiyotni ko'zlovchi va iqtisodiyotni ham unutmagan taraqqiyparvar kuchlar sifatida qaraladi va ularga nisbatan 39-40-yillarda juda dastlab 20-30-yillarda birinchi qatag'onliklar va undan keyin mana shu jarayon yana davom etdi va juda ko'p qatag'onliklar va qatag'on qurbonlari tarixiy manbalarda, arxiv ma'lumotlarida kuzatishimiz mumkin va ularga nisbatan xalq dushmani degan yorliqlar yopishtirildi. Ya'ni millatni uyg'otish uchun, millatni fikran birlashtirish uchun harakat qilingan har qanday harakatlar bu xalq dushmani deya qoralandi va agar bugungi kunga e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, aynan mana shu millatning guliga nisbatan qatag'on qurbonlari, ya'ni birinchi, keyingi qatag'onliklarning qurbonlari deya e'tirof berildi va ularning xotiralarini tiklash, ularning nafaqat adabiy ilmiy merosini, ularning nomlarini tiklash, oqlash ishlariga alohida e'tibor qaratildi. Ayniqsa bu jarayon mustaqillikka erishganimizdan keyin bir qadar yangi bosqichga ko'tarildi va so'nggi 4 yillik mobaynida
mana shu qatag'on qurbonlariga nisbatan, ularning xotirasiga nisbatan alohida ehtirom ko'rsatilyapti. Demak, ularga atalgan muzeylarni ta'sis etilishi, ularni ilmiy ijodiy ishlarini o'rganish, ularning faoliyati, ularning oilasi bilan bog'liq bo'lgan barcha tarixiy xotirani gavdalantirib, demak, yosh avlodni mana shu ruhda tarbiyalash, ularni ko'zini demak ochish, shu orqali tarix bilan qurollantirib kelajakni demak mustahkamlashga, erishishga da'vat qilish asosiy kun tartibidagi masalalardan bittasiga aylandi. Va bevosita men e'tirof etib o'tmoqchimanki, yurtboshimiz tomonidan mana shu qatag'on qurbonlari xotirasi muzeylarini respublikamizning barcha viloyatlarida ochilganligi va bu yerga tez o'quvchi yoshlarni o'sha ekskursiyalarni uyushtirib turilishi albatta o'zini yaxshi natijasini va ijobiy samarasini beradi deb o'ylayman. Demak, mustaqillikni qo'lga kiritilishi yuqorida aytganimizdek bu juda ham osonlik bilan kechmadi. Bu degani 1991-yilni avgust oyining so'nggi kunlarida sobiq ittifoq miqyosida ro'y bergan davlat to'ntarilishi, u bilan bog'liq bo'lgan siyosiy jarayonlarnigina tilga olib, bu osonlik bilan kechdi deb ayta olmaymiz. Bu o'ziga xos bo'lgan kurash jarayonlari edi. Bizning mamlakatimiz mustaqilligini 91-yilni 31-avgustida mamlakatimiz birinchi prezidenti tomonidan e'lon qilinishga erishilgan bo'lsa, mana shu harakatlarga, mana shu natijaga erishish uchun bir necha yillar oldin qadamlar qo'yilganligini bir esga olishimiz darkor. Mamlakatimiz mustaqilligi haqidagi deklaratsiyani, bayonotni tayyorlab, Islom Karimov boshchiligidagi hukumat Moskvaga 1990-yilning 20-iyunida taqdim etadi. Vaholanki bu bayonotga nisbatan hech qanday munosabat, hech qanday bir e'tibor qaratilmaydi va bu jarayon tabiiy ravishda 91-yil va davlat to'ntarilishi natijasida O'zbekiston o'zining mustaqilligini e'lon qilishga erishdi va aytilganidek mana bu mustaqillikni qo'lga kiritilishi endi bu tep-tekis yo'l degani emas. Bu hech qanday xavf-xatar qolmadi degani emas. U o'ziga mustaqil bo'ldi degan bu tom ma'nodagi ibora bilan ertangi kunga bemalol qadam qo'yish juda ham murakkab bo'ladi. Endi xavf-xatarlar, murakkabliklar, ziddiyatlar ilgarigidan ham kuchayib ketdi. Demak, mustaqillikni mustahkamlash uchun faqatgina hukumat, davlat rahbari emas, butun boshli xalq jipslashmog'i lozim edi. Demak, mana shu yo'lda biz yaxshi bir yetakchi atrofida birlasha oldik va mamlakatimiz mustaqilligini mustahkamlashga, istiqlolni mustahkamlashga erisha oldik. Olib borilayotgan islohotlar natijasida qariyb mana 2016-yildan boshlab istiqlolni mustahkamlash bosqichi istiqbol davriga qadam qo'yishimizga turtki berdi. Demak, biz endi taraqqiyot sari ilgarilayapmiz, taraqqiyot sari qadam qo'yyapmiz. Demak, bevosita prezidentimiz tomonidan milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari iborasi ham bir shior sifatida kiritildiki, bu har birimizni, har bir mana shu yurtda yashayotgan fuqaroni qalbidan, ongidan joy olmog'i lozim va hayotiy shioriga aylanmog'i lozim deb aytishimiz mumkin. Demak, oxirgi yillarda amalga oshirilayotgan islohotlar bu mustaqillikni mustahkamlash barobarida yangi jarayonlarga, jahon bilan tenglashib borayotgan, jahondagi rivojlangan davlatlar darajasiga ko'tarilishga urinib borayotgan, harakat qilayotgan mamlakatimizni har sohada rivojlanishiga ta'sir ko'rsatdi. Mana bugun ommaviy axborot vositalaridan yuz berayotgan o'zgarishlarni, yangilanishlarni kuzatib turibsiz. Demak, aytaylik, bu paxtachilik agrar mamlakatlik darajasidan bugun sanoatlashgan mamlakat darajasiga ko'tarildik. Iqtisodiyotimizni o'sganini, uni qanday bir raqobatbardosh darajaga ko'tarilib borayotganligini ko'rishimiz mumkin. Yoki olaylik, oddiygina mana o'zimiz bevosita guvoh bo'lib, o'zimiz bevosita ishtirok etayotgan, o'zimiz shaxsan subyekti hisoblanayotgan ta'lim siyosatini olaylik. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ta'lim siyosati natijasida minglab o'sha yurtdoshlarimiz, farzandlarimiz oliy ma'lumot olishdek bir imkoniyatga ega bo'ldi. Jahonning nufuzli oliy o'quv yurtlarini filiallarini ochilishi, yangi oliy o'quv yurtlarini ochilishi bu albatta rivojlanib borayotgan jahon taraqqiyotiga bir munosib darajada o'zini rivojlantirishi bilan hissa qo'sha oladigan salohiyatli kadrlar tayyorlashga xizmat qiladigan yangi zamonaviy kadrlar tayyorlaydigan oliy o'quv yurtlarini ochilayotganligini alohida e'tirof etishimiz lozim.
demak yana boshqa sohalarda ham xuddi shu kabi aytaylik tibbiyot sohasida, madaniyat, ma'naviyat sohasidagi islohotlarni oladigan bo'lsak, bu mamlakatni modernizatsiya qilish, ya'ni mamlakatni istiqbol bosqichiga ko'tarish jarayonini boshlab berganini va bu siz bilan bizni ajdodlarimizni 1000 yillik orzularni bugun ro'yobga chiqayotganini ko'radi. Demak, bizni bugungi vazifamiz mustaqillikni shunchaki mustahkamlash, uni asrash bilan emas, uni mustahkam oyoqqa qo'yish, har jabhada, har sohada rivojlantirish bilan kelajak avlodga mana shunday ajdodlarimiz orzu qilgan mustaqil davlatni bus-butun, yaxlit, xavfsiz kelajak avlodga yetkazish siz bilan bizni demak eng asosiy vazifalarimizdan bittasi hisoblanadi. Demak, biz yana shu narsani e'tirof etishimiz kerakki, yurtboshimiz kuni kecha o'sha mamlakatimiz mustaqilligining 29 yilligini tantanali tarzda o'tkazish haqida bergan qarorlarida yurtimizdagi islohotlar, mana shu jarayonlarda faol ishtirok etayotgan yurtdoshlarimizni ham e'tirof etib o'tdilar va mana shu jarayonda faol bo'layotganlarni har doim davlat, hukumat darajasida qo'llab-quvvatlashimizni ko'rsatdilar va demak prezidentimizning ta'biri bilan aytganda, bugun biz fikran o'zgarishimiz kerak. Demak, zamon bilan hamnafas bo'lishimiz lozim. Va ular aytadi, shunday bir fikrlarni aytayaptiki, barchamiz jipslashmas ekanmiz, doim o'qib, o'rganib, o'zimizni rivojlantirmas ekanmiz, bu hayotimizda, jamiyatimizda o'zgarish yuz bermaydi dedilar. Ya'ni shunday fikrni aytdilarki, doimiy o'qib, o'rganish, ishimizni mukammal va unumli bajarishimiz, xalqimizni jipslashishi, ahilligi, zamonaviy bilimlarni egallashimiz demak oxir oqibatda jamiyatimizni o'zgartiradi dedi. Va shu o'rinda yana bir xulosani, bir yakuniy xulosa sifatida aytmoqchimanki, jahonda yuz berayotgan bugungi pandemiya sharoitida va yurtimizda yuz berayotgan mana shu pandemiya bilan bog'liq va turli tabiiy ofatlar bilan bog'liq bo'lgan jarayonlar bizni xalqimizni bir qadar yana yaqinlashtirdi. Mustaqillikni mustahkamlash sari qadamimizni mustahkam qo'yishimizga demak turtki berdi. E'tiboringlar uchun rahmat.